Davom etamiz. Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanida yashovchi 2 nafar noqonuniy yer sotuvchilar ichki ishlar organlarining tezkor xodimlari tomonidan protsessual tartibda ushlangan. Tuman hokimligi zaxirasidagi 20 sotix yerni 180 million so'mga sotmoqchi bo'lgan ushbu shaxslar endilikda qonun oldida javob berishlariga to'g'ri keladi. Hozir shu haqda. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv boshqarmasi korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan Sharof Rashidov tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbirda tumanning Kuyovboshi mahallasida yashovchi tadbirkor ayol hamda Qo'shko'prik mahallasida istiqomat qiluvchi 1996-yilda tug'ilgan yigit ushlandi. Aniqlanishicha ushbu fuqarolar o'zaro til biriktirishib, baxmallik 26 yoshli fuqaroga tumanning Kuyovboshi mahallasi hududida joylashgan faoliyati tugatilgan fermer xo'jaligi hududi bo'lgan 5 gektar yer maydonining 20 sotix yerini 180 million so'mga sotishga kelishib, pullarni olgan vaqtida qo'lga olingan. Bundan tashqari yer sotuvchilari avval ham 5 gektar yerni 10 sotixini 33 million so'mga sotganligi, xaridor bugungi kunda ushbu yer maydonida qurilish ishlarini boshlab yuborilganligi aniqlandi. Bir so'z bilan aytganda, ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan yana bir yer sotuvi bilan bog'liq qonun buzilishi fosh etilib, holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Mazkur qonun buzarlik yuzasidan Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Yer sotuvchilar esa qilmishlari uchun endilikda javob berishlariga to'g'ri keladi.